Ayollar umri davomida 2,5 kilogramga yaqin hasharotni yeb qo'yishini bilarmidingiz? Gap shundaki, ko'pchilik ayollar qizil lab bo'yog'ini ishlatishni yaxshi ko'rishadi. Ammo kamchilik qizil rangdagi lab bo'yoqlar o'lik hasharotlardan tayyorlanishini bilishadi. Karmin maydalangan qo'ng'izlardan tayyorlangan mashhur oziq-ovqat bo'yoqlaridan biri hisoblanadi. Karmin olinadigan hasharot kashinil deb ataladi. Ular Lotin Amerikasida keng tarqalgan bo'lib, kaktuslarda yashaydi. U zamonaviy oziq-ovqat sanoatida muhim ingrediyentlardan hisoblanadi. Karminni yogurt, morojenidan tortib tortlargacha, kekslarga, hatto salqin ichimliklarga ham qo'shiladi. Uni kosmetika sanoatida ham faol ishlatishadi. U ko'p turdagi lab bo'yoqlarining tarkibida bo'ladi. Karmin juda mashhur qo'shimcha hisoblanadi, chunki u barqaror, xavfsiz va bardoshlidir. Uning rangi harorat va yorug'likka bog'liq emas. Ammo lekin hozirgi kunda ko'plab lab bo'yoqlarga karmindan tashqari bisfenol, og'ir metallar, qo'rg'oshin qo'sha boshlandi. Siz hasharotlarga asoslangan rang yoki sintetik bo'yoqni tanlashni diqqat bilan ko'rib chiqishingiz kerak. Bu videoni dugonangiz yoki sevgan qizingizga yuborib qo'ying. Bu haqida bilmasliklari mumkin axir. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun Biznes Rivoj sahifamizga obuna bo'ling.